Aka, unga qarang, anavi bola bor, qizga umuman yarashmagan. Qizni ham didi borib вообще o'ylayotganda, aka. Bu gullar sizga. Yoqdimi? Yoqdi. Ha. E? Sen girib. Ha, yo'q menga. Rahmat. Unaqa deysan, u bolani farosati ham o'lik ekan. Qayerda yo'q, palit bolalarga qiz topilib o'ladi. Ha. Bizga o'xshagan аккуратный bolalarga yo'q. E, balki bu yerdan ketarmiz. Nimaga? Yuring, ketdik, boshqa joyga boramiz. Qayerga ketyapti? Gapingizni eshitib qoldi-da, aka, uni. Между прочим, biz bir-birimizga yarashganmiz. Baxt oddiylikda. Tasodif yo'q dunyoda, hammasi avval yozib bitilgan rost.